Statistika agentligi 2023-2024 o'quv yili boshida O'zbekistondagi umumiy o'rta ta'lim tashkilotlarida ta'lim berayotgan o'qituvchilar sonini ma'lum qildi. Ularning soni o'rindoshlarsiz 547700 nafarni tashkil etdi. Bu ko'rsatkich 2019-2020 o'quv yili boshiga nisbatan solishtirilganda 61,1 ming nafarga oshgan. Umumiy o'rta ta'lim tashkilotlarida ta'lim berayotgan o'rindoshlarsiz o'qituvchilar soni 2021-2022 o'quv yili boshida 510 ming nafarni tashkil qilgan bo'lsa, 2022-2023 o'quv yili boshida mazkur ko'rsatkich 521 ming 600 nafar bo'lgan.